azamat muammolar faqat yoshlarda emas. Masalan, Jizzax viloyati Zafarobod tumani Birlik qishloq fuqarolari yig'ini aholisining ma'lum qilishicha, ularni bir necha yildan buyon ko'plab muammolar qiynab kelmoqda. To'g'ri aytasiz. Tabiiy gaz, ichimlik suvi, elektr energiyasi ta'minotidagi muammolar, ta'mirtalab yo'llar va maktab uzoqligi haqidagi e'tirozlar. Murojaatni o'rganish maqsadida manzilga borgan ijodiy guruh esa shu kabi 10 ga yaqin masalalarga duch keldi. Zafarobod tumani Birlik qishloq fuqarolar yig'ini aholisi tabiiy gaz bilan ta'minlangan, ammo shu yerdagi Olmazor mahallasiga har oy suyultirilgan gaz beriladi. E'tiborlisi, mahallaning bir qismi tabiiy gazga ulangan. Qolgan 300 ta xonadon egalari uyini o'tin, ko'mir kabi muqobil yoqilg'i orqali isitishga harakat qiladi. Aholi hatto o'rtada pul yig'ib qo'shni Paxtakor tumanidan quvur tortib kelishga ham tayyor. Bir 10 marta yoki 15 marta murojaat qildim. Har bir gapimga bir xil javob olaverdim. Oxiri keyin viloyatimizdan texnik shart beradigan odamman deb o'zini tanishtirdi. O'sha kishi keldida, men ruxsat beraman dedi. Faqat budjetimizda unaqa pul yo'q dedi. O'zlaringning hisoblaringdan qisqa qilaman desalaring, mayli dedi. Shunga xalq ko'ndi keyin. O'z xashar yo'li bilan tortib kelmoqchi bo'ldi. Viloyatdan yana odam kelyapti-da, gaz yetkazib bera olmaymiz deb turib yana shunaqa gap bilan chiqyapti. Hozirgi vaqtda bizning butun shu mana shu Birlik qishloq fuqarolar yig'inida 8 mingga yaqin aholimiz bor. O'shandan bir 300 ga yaqin xonadonlarimiz mana ko'rib turibsiz, yangi uchastkalar. Olmazor mahallasi. Olmazor mahallasining ko'chasi ko'p. Mana bir oyda bir marta almashtiramiz, balonli gazdan foydalanyapmiz. Lekin balonli gazdan biz isitish uchun hech qanday bundan foydalana olmaymiz. Chunki tabiiy gaz kerak. Ushbu holatga Zafarobod tuman gaz ta'minoti bo'limi mas'ullari quyidagicha izoh berishdi. Bizga o'sha har yili o'lchangan limitimiz bor tabiiy gaz tarmog'ida. Kunlik gaz sarfimiz o'lchovli, qancha olishimiz. Birlik endi Paxtakor tumanida joylashgan Samarqand GRES orqali tabiiy gaz tarmog'idan 8 km uzoqlikda oladi. Hozir aholi o'zini mablag'lariga o'zi liniyani tortgan taqdirda uning ichidan gaz kelish kerak. Resursimiz bo'lish kerak buning uchun. Bu aholini qo'shimcha yana shuncha xarajatga tushirmasligimizda undan o'sha istasa boyagi suyultirgan bo'laveradi gazimizdan foydalanish yoki yoqilgan muqobil boshqa turini dan foydalanishni tavsiya qilib qolamiz. Aholi uyini isitish uchun elektr energiyasidan ham foydalanishi mumkin, ammo ularning aytishicha yetkazilayotgan kam quvvatga oddiy maishiy jihozlar ham ishlamaydi. Konditsioner yoki elektr pech haqida gap bo'lishi ham mumkin emas. Simyog'ochlar yo'q, bu transformatorlar kelayotgan tokimizni o'zi oxirlariga borsangiz 105 kilovatt tok kelyapti. 105 kilovattda bironda ish qilib bo'lmaydi yoki bir xaladenlik yoki bir televizor ham yaxshi ko'rsatmaydi. Svet chiroqcha yonadi. Bundan nara ko'tmaydi. Har 2-3 kunda portlaydi. Bu ko'tarmaydi deydi. 18-yinchi yilga buni proyektga kirgizgan edi. Hozir 21-yinchi yil 4-chi kvartal deyapti. Bizga 2-chi kvartal deyapti. Shu ketib boryapti orqaga. Mahallada simyog'ochlar ahvoli ham ayanchli holatda. Ko'chaning yarmigacha beton stalbalar o'rnatilgan bo'lsa, qolgan yarmiga odamlarning o'zi qo'lbola simyog'ochlar o'rnatishga majbur bo'lgan. Elektr simlarining osilib yotishi xavfliligi mayliku, nostandart izolyatsiyali simlar tortib borilgan yanada achinarli. Olmazor mahallasi aholisini qiynab kelayotgan muammolardan yana biri bu ichimlik suvi. Odamlar suvni 2 kilometrlar chamasi masofaga qatnab, mana shu quvurdan tashib ketadi. Holbuki vodoprovod uchun mahallaga quvurlar yotqizib ketilgan. 2012 yillarda taxminan mana shu har bir ko'chaga polietilen turbalar ko'milgan. Lekin buni o'sha ko'milgandan keyin ichimlik suvi olib kelish uchun ko'milgan. Lekin biron bir marta bir inson undan kelib xabar olgani yo'q. Nohotki bu shunchalik bu turbalar beyiga qolsa. Mahallada yashayotgan fuqarolarning e'tirozlari orasida qishloq vrachlik punktida malakali shifokorlar yo'qligi va hududdagi yagona maktabning uzoqligi ham bor. Mana bu yer maydoni 1991 yilda maktab uchun ajratilgan, ammo haligacha qurilishidan darak yo'q. Aholining bu boradagi murojaatlariga har safar keyingi yil dasturga kiritilishi haqida javob beriladi. O'tgan yili 21 yilga kirgizdik dedi. Bu yil borsam 22 yilga kirgizyapmiz dedi. Bora-bora bu yer o'rtada yo'q bo'lib ketadi-da, bolalarimiz qatnaydi mana yoqqa 2 km, mendan naraqdagilar 4 km'dan keladi. Bizni bitta iltimosimiz yoyilaviy poliklinikamizga bitta mashina yordam qilinglar, bitta vrach bilan. Masalan, kecha qizimda mazasi yo'q, istima qilyapti. Viloyatga tushyapman, 103 ga telefon qilyapman, viloyat olyapti. Viloyat keyin tumanga ulab beryapti. Tumandan bu yoqqa kelgancha 1 soat vaqti kamida o'tyapti. Olmazor mahallasida fuqarolar yo'llarning nosozligi borasida ham ko'p joylarga murojaat qilishgan. Ba'zi ko'chalarga shag'al yotqizilgan bo'lsa, qolgan ko'chalar unqir-chunqir, loy va qiyshiqligicha qolib ketgan. Mahalladagi mavjud muammolarga mas'ullarning e'tibor qaratishlarini so'raymiz.